Jamshid jo'ramizda mana nelar bor ekan, teraklarning tur-turidan. Bularga senolarni bo'lishga harakat etamiz. Hozir Jamshid jo'ram men ham tushirib ber dedi. Bular senolari qanday endi bunchalik? Bu 5-20, puli 100 ming so'mdan. 100 ming so'mdan. Kelishib beramiz. Bu qurib turibdi qo'y seniki. Ava, quruq og'och. Ha? Bu 6 metr. Buni 6 metr. Ava. Necha so'm bu? Aytilishi 200, qaytiladi. Qaytib netib berasan axir. Ava. Bizning Beruniylarga obuna bo'lib kelsang ishlasan, ishlatib qaytasan. O'sha Beruniy shu 100 mingdan beraversanmi? Bularni 100 dan ham kelishib beramiz. Aha. Bunalarmi? Ava, 90 mingdan beramiz. Ha, 90 mingdan berasan. Necha Kelishib metrlik bu? 5-20 bu da. 5-20. Bo'lsa Bunalar bir xil ekan. Ava, barini Bir xil. Bunalar mana 100 ming so'm. 100 ming so'm iriroq ekanda o'zi Ava. ekan, chiroyli ekan. Tekis ekan yana, tug' ekan. Voy, ayron qolib turibman. Tug'lig'ini. Buning ne berging ne mana shu? Bu da shu 100 ming so'm. 100 ming so'm. Qaytiladi. Mana ulug'roq ne mana ulug' 6 metr, Mana shu 6 metrlik, aha. aytilishi 220. Aha. Kelishib beramiz. Berardi ayt. Bu 5 metr. Bu 5 metr. Ulug' ekan bu. 185. Bulardan kelishib beramiz. Yaxshi. Kiyimida piloram bor ekan. Stanok bor, ava. Zakaz bo'lsa chiqarib ham beraveramiz. Murlat taxtalar ham bor. Murlat taxtalarni necha so'm senda? Murlat taxtalarni 15 ming so'mdan beraman. Aha. Ondan ham qaytaman ko'prog'isi. Ha, yaxshi. Yoqda mana bu maydalaridan ham bor ekan. Bular ne senalari qanday? Bular maydaning 50 ming. Sozliqmi bu? 50 ming, 50 ming. 50 ming. Ava. Ondan ham qaytamiz. Aha, ana mayda nelarni yana ne 15 ming so'm. O'nga ishlatiladi, Xadaga. xadaga ishlatiladi. Joyning ustidan Joyning xadaga. ustidan xadaga ishlatiladi. 15 ming so'mdan ham kelishib Aha. beraman. Mana 6 metrlik bor, mana 190 ming. 190 ming. Bular neni? Shu 6 metr 190 ming. 190 ming so'm. Yana shu 6lik bor, strapela. Mana shumi? Ava. Necha so'm bu? 70 ming so'm. 70 ming so'm. Mana tekis ekan bu. Ava. To'g'ri qo'y bular. Hmm. Necha so'm bu? Bu 5 metrlik 100 ming so'mdan beraman. Kelishib beraman. Yaxshi. Berging ne? Bu da shu baho. 100 ming 100 dan kelishib beraman. Bo'lsa mana bu yoqda 4 metrliklar bor. Aha. 4 Tomba metrliklar? so'mbaga. Ha, bular. Ava. Ular senalar qanday? 40 ming so'mdan. 40 ming Mana so'm. bular. Mana shu. Ava. Ana uzunlaring ne? Bu da 40 ming so'm uzunlar ham.